Assalomu alaykum, hurmatli gul shaydolari. Hammanglarni Hayit bayraminglar bilan, Navro'z bayraminglar bilan qo'shilib tabriklayman. Yo'qolib ketdi deyapsizlar, hojonalarim meni. Mana bitta обзор qilib beraman endi. Mana bambularimiz keldi, bir-biridan go'zal holatda. Ko'rib mazza qilinglar. Duo qilib tursanglar bo'ldi. Xudo xohlasa sizlar duolarga muhtojmiz. Mana 110 ming so'mlik bambularni qaranglar, keramik idishlarda. Bir qator обзор qilaman, mazza qilib tomosha qilinglar. 60 ming so'mlik antiryumlar. Mana shular 75-80 edi, mana 60 mingga tushdi. Manolari mana 25 ming, 30 ming so'mliklari kassetada. Bir qator ko'rsataman. Sizlar duo qilib qo'llab tursanglar bo'ldi. Bonsaylarimizni qaranglar, 200 ming so'mliklari. Chiroyli keldi bonsaylarimiz. Mana chuppiylarimiz bor, mana 50 ming so'mlik ayol baxti degan gullarimiz. Mana sekin yurib men davom etaveraman. Sizlar bir-biridan asar Pirmoy keldi. Bu yog'i ayol baxti degan gul. Hop. Asarlarni qaranglar. 100 ming so'mdan 3 xil ochiladigan mix sortlari. Dekabristlarimiz mana bir-biridan go'zal bo'lib ochilib yotibdi. 60 ming so'mdan dekabristlarimiz. Chaman. Mana bambularni qaranglar. Go'zal holatda. Hop, manonisi mana 1 metrlik ekan. Bunisi 20 ming so'm, manolari mana 15 ming so'mdan. Qaranglar. Kislorodga boy. Yangi partiyani bir sizlarga nima qilyapman mana. Farqi 75 ming so'm. Xaridorlarimiz ham o'zgacha, mana hamma yerda xaridor, mana O'zbekistonning barcha yeridan keladi. Toshkent, mana Chorsulardan ishlab ketib sotishadi. Mana shular 100 ming, 120 mingga deb sotishadi. Bizda mana shular 70 ming, 75 ming so'm. Arxiyalarimiz. Hop, endi men sekin mana yoqqa qarab обзор qilib ketaman. Mana archalarimiz, astma kasali bor ekan, nafas qisganlarga mana chiroyli holatda. Bularda 160 ming so'm edi. Bu ham narxini tushirib qo'ydik. 140 ming so'm данный momentda. Bular 120. Chiroyli holatda, kislorodga boy. Hop, motomonga birinchi yurib olay. Gardeniyalarni qaranglar, mana. Nihoyatda xushbo'y, yozi bilan ochilaveradigan gullardan bittasi. Mana 70 ming so'm sotdik, 80 ming, 100 ming so'm turardi buni donasi. Mana shu bitta holati. 70 ming so'mdan. Hop, monstera hozir ham olyapti mana. Sakoy palmalarimiz mana. 150 ming so'm mana katta-kattasi. Hop, birinchi bu yoqqa tugatib olaylik, ha. Mana bu kofelarimiz mana. 180 ming so'mdan kofelarimiz, kameliyalarimiz mana. 120 ming, 130 ming so'mdan. Drasinalarga qarang. Bir-biridan chiroyli ekan. Drasinalar. Bitta noyob narsa ko'rsataymi sizlarga mana hozir mana golubikani qaranglar mana. O'zinglar bog'inglarni, огородinglarni uzib yuborasizlar mana tayyor keldi. Mana shunaqa ekib qo'ysanglar golubikalarimizni. Bular narxi opa 210 ming so'm berdik. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Mana oxirida gruppada tashlab qo'yaman. Sistem qaranglar mana 80 ming so'mdan. Aslida mana shu orada o'zi 80 ming berdik. Kimga kerak bo'lsa shunaqa gullar ham bor. Hop. Mana bu yoqqa qarab yurib kelamiz. Ikki shoxlilarimiz bor, ketdi. Drasenalarimiz kelgan mana. Noyob sortlardan tepaga chiqarib, mana bolalar shaqasi bilan. Bularni 120 ming berdik mana, mana shu holatdagisini. Eng qimmat sortlari bular. Ko'rib maza qilinglar deyapman sizlar. Mana monsteralarimizni Alba degan sortlari chiroyli holatda. Paportiylarimizni qaranglar. Mana. Osilib tushadigan holatda. Варигатный sorti mana. Ko'rinayotgandir. Ularni mana shkaflar tepasiga qo'yib qo'ysanglar, nihoyatda chiroyli bo'lib osilib tushadigan gullardan bittasi. Lolali antiuriumlarimiz bir-biridan chiroyli. Avqar ham, mana kattasi ham kelibdi. Mana antiuriumlarimiz bor. Mana sortini 130 ming, 125 ming berdik. Mana bulardan. Banan degan sorti Difenbaxiyani. Mana bu yerda avqari archalarimiz. 130 ming so'mdan. Mana bular 60 ming so'mliklarimiz. Adeniumlarni qaranglar, bir-biridan go'zal. Bular o'zini so'zini aytadi. Xudo xohlasa 10 kun, 15 kun mana dimlansa, paportiyli yangi sortlari ham kelibdi. Sochlilari. Buni narxini to'g'risi bilmayman. To'liq gul ko'pligi uchun bular narxi to'g'risi ko'pini esimdan ham chiqib qoldi. Aglaonema diamondlar, mana qizillari, misterlari chiroyli holatda. Bular 90 ming, 100 ming edi. Bu ham 10 ming so'm tushdi yana. Paportiyli kichiklari keldi. Kimga kerak bo'lsa. Torg'uldek mana manalarimiz mana 100 ming, 110 ming so'm. Bular 150, 180 ming bo'ladi. Mana bizda оптом holatda 110 ming berdik. Kimga kerak bo'lsa aytasizlar. Yuraklarimiz bor. 45 ming so'm. Bir qator banana degan sorti. Bular 80 ming atrofida. Endi mana chiroyli holatda. Yangi tovarlarimiz keldi. Xudo xohlasa biz bahorga anaqasiga kayfiyatda uyg'ondik. Bemalol duo qilib, qo'llab tursanglar, Xudo xohlasa yangiliklarni mana qilib beramiz. Bundan da go'zal qilib. Paportiyda yana boshqacha sort ekan, mana tomondagisi. Mana qaranglar, mana uni go'zalligini. Chiroyli holatda 60 ming so'mdan sotilyapti bu begoniyalarimiz. Bu ham привезной kelgan. Kimga bunaqa bu gullar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Gullarimiz ko'p. Xo'p, nimamiz qoldi endi? Reklamami? Mana. Sotib chiroyli holatdagisi. Bular 200 ming so'mdan turadi. Bo'ylari 1.30 mana shunaqa. Karistalarimiz kelgan mana. Kichikroqlarni so'raganlarga o'zimizda местный bo'lib mana chiqib ko'radi. Bular to'kilmaydi, balki joni mahkam. Chiroyli holatda. Dolchin deb qo'yiladi buni. Karissani nomi o'zi dolchin. Hali polartritlarga buni mevasini mana attarlar sotadi. Iskusniga o'xshaydi. Tashqarilar buni bu yoqqa yozib qo'yib qo'ysanglar, bemalol chiroyli bo'lib turadigan gullardan bittasi. Bular 200 ming so'm berildi, opajonlar. Kimga bunaqa kerak bo'lsa ham aytasizlar. Makratonni 7 xil ochiladigan turi. 200 ming so'mdan 7 xil tusga kiradi. Buni ko'pchilik biladi. Suvni yaxshi ko'radi. Salqin joyga qo'yib qo'ysanglar, rang-barang bo'lib, mana shunaqa sveta muzika bo'lib ochilaveradi. Tosa gullardan bittasi bu ham. Dekabristlarimizni aytdik. Xaridorlarimiz. Kimga kerak bo'lsa bemalol murojaat qilinglar. Nomerlarimiz 99lik 140 88 41. Dushanbeda. Otangga rahmat, onangga rahmat deb qo'ysanglar bo'ldi. Sizlarning duoinglar biz uchun ijobat. Bemalol aytaveringlar. Kofe daralarimiz mana. Mana shu nomerimda Telegram bor, gruppamga ulab qo'yaman. Bemalol aytaverasizlar. Mana. Mana shu optim bazamiz. Qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi, onajonlar, hoji onalar, hoji akalar. Nomerlarimiz o'sha 99lik 140 88 41 damiz.